Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Mana hozir maytab sezon. O'shanga sumkalarni narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa, bemalol zakaz bersalaring, jo'natib beriladi. Har xillaridan bor, arzoni qimmati. Proizvodstvo hammasi O'zbekiston. Xitoydiki yo'q bu yerda. O'sha hisobiga sal arzon. Mana ular ko'rsalaring, Xitoydikiga o'xshaydi, lekin bu ham O'zbekistonda o'ziniki ishlab chiqarilgan. Ekvalojni chiroyli qilib tikilgan do'stlar. Mana sumkalar mana 3 tali, ko'ryapsizlar, penali bor. Yo'ni ko'tarib yuradigan sumkachasi. Bu ham gadjetda shu 5-6, 7-sinflarga ketaveradi. Sinflargacha ketaveradi. Mana rasvetkalari bor. Hozir optim narxini aytamiz do'stlar. Kimga ma'qul kelsa, zakazni bersalaring, chiqarib beriladi. Achkada 10 ta bo'ladi. Shu 10 tali narxini aytib ketaveradi do'stlar. Dono olmoqchi bo'lganlar uchun Telegram guruhimiz o'tyapti yonida mana shu ekranni qirg'oqda o'sha qo'ysalaring dono va optim narxlarda aytlarda ham bo'ladi. Zakazlarni bera olasizlar. Ekranda ostida nomer do'stlar, bitta like bosib bizni qo'llab-quvvatlasalaring, sizlar uchun yaxshi-yaxshi chiroyli videolar qilib turaveramiz. Bo'lmasa biz hozir narxlar bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz do'stlar. Do'stlar, bo'lmasa sizlarga mana hozir narxlarni aytib o'tib ketaveramiz. Mana shu pachkada mana 10 ta bo'ladi. Mana shu narxini aytamiz do'stlar. Kimga ma'qul kelsa zakazni bera olasizlar. Xo'sh, kichkina qizchalarimiz uchun mana 3-4 sinfgacha mana shu bo'laveradi. Mana shular, aytlari bo'rtma, juda chiroyli, mana Xitoydikiga o'xshatilgan. Lekin o'zimiz O'zbekistondagi. Xo'sh do'stlar, mana 3 talik mana bu bilan buni narxi bir xil. Rasmlari hammasi har xil ketyapti, mana ko'ryapsizlar. Qaysi birdan aytsalaring, xuddi shuni chiqarib berilaveradi. Mana shu yerdagi do'stlar, mana shu qizlarimiz sumkalari hammasi mana shular, hammasi 65 ming so'mdan. Mana tepadagi mana shu ikki qatori, itaydagi mana ulari. Xo'sh, mana ularimiz arzonrog'idan mana bu. Buni o'zi 3 ta zamoga bor buni ham. Bularimiz 45 mingdan bo'lyapti, buni ham rasvetkalari bor. Bemalol bularni ham zakaz bersalaring bo'laveradi. Arzon va sifatli, o'zimiz O'zbekistonda proizvodstvosi ishlab chiqarishi do'stlar. Endi mana bu narsa misol qiz ballarga ham, o'g'ballarga ham tushaveradigan narsa. Üstü plashopka do'stlar, materiali. Mana yomg'irda ham bemalol hali uvmaydigan narsa, sifati yaxshi. Shayta o'tganimizda bu ham o'zimizda ishlab chiqarish, mana orqa tomonlari 3 ta zamoga bor, chiroyli. Ularni ham narxi do'stlar 45 ming so'mdan bo'lyapti, zakazni bera olasizlar. Ishlab turilyapti, bitta skrinshot qoldir, qaysi birini belgilasalaring, xuddi o'shundan chiqariladi. Xohlasalaring aralashtirsalaring, aralash ham qilib beriladi rangini. Tepadagilarimiz aytib o'tdik, 45 ming so'm. Manuriyat 3 taliklar hammasi 65 ming so'mdan. Bular ham 65 ming so'm. Mana ular ham 45 ming so'mdan mana ular. Ikkita kichkina, bu ham qizchalar uchun. Bu ham shu 3-4, 5-6 sinfgacha ketaveradi. Mana ular ham xuddi shunaqa. Do'stlar, endi mana bag'i dehqonchilik juda ko'p. Mana banan sumkalar rosa hit bo'lgan, narxi bir tushdi, hozir yana oshib qolgan narxi. 20 ming so'mdan mana shu tanlab olishga. Buni ham pachkada 10 ta bo'ladi. Ko'proq olib bemalol zakazni bersalaring, hamma joyga chiqarib beriladi. Endi do'stlar, mana qator har xildan turibdi. O'sha haligi 45 ming so'm deganimiz bular. Mana hammasi bir-biridan chiroyli. Juda yaxshi. Mana yaqindan ham olaylik. Do'stlar, endi mana sumkalarimiz mana orqalarini bir ko'rsataylik. Sifat qanaqa, zo'r. Mana yonida mana qotirib oladiganlar bor, baylab. Bularimiz narxi 60 ming so'mdan mana shular. Mana Reebok deb qo'yilgan aytlari. Kojinni qilib germantin. Juda chiroyli sifat, vashi bomba bularda ham. Zamoga baytdan ochiladi do'stlar. Mana maytda zamoga bor. 2 tali zamoy ekan bu. Mana turishi. Bu ham shu 6, 7, 8 sinfgacha ketaveradigan narsa. Endi mana bu originalga yaqin qilib ishlangan mana sumka. Orqalariga mana setkalar qo'ygan. Qo'yilgan, aniq qilib, zo'r qilib, materialda ham yaxshisidan ishlatilgan. Mana betlari ham setka. Bitta, ikkita, uchta zamoga bor ochiladigan. Hammasi ishlaydi. Juda sifati zo'r. Barimiz 65 mingdan bo'lyapti. Buni ham ranglari bor. Hozircha mana ikkita rangi bor. Mana shu ikkala rangi. Lekin katisti va zo'r. O'zimiz O'zbekistondagi. Vobshe nima deydi? Qishini yozini tutadigan mazza qilib sumkalar do'stlar.
Dostlar endi mana tepadagi sumkalar ko'rsatib o'tyapmiz mana bularni. Bulardagi maytabga emas, lekin bunu taqib turib aqabaqa ketadigan insonlar bo'lsa safarga deymiz. O'shalar uchun juda yaxshi zo'r sumkalar. Kattaligi ancha katta. Ancha katta. Narxi bularda ham 60 ming so'm bo'lyapti. Mana shularni ham ko'rishlaring mumkin, juda zo'r. Bu tepadagi ham shunaqa bir xil. Unilari chimi soldatskilar. Narxi bir xil. Tepa qator hammasiniki bir xil. 60 ming so'mdan do'stlar. Tanlab olish yozuvi bor ekan. Xo'sh. Mana shu Daiwa yozuvlari bor. Endi do'stlar mana Amur Temur. Mana ularchi. Mana sumkalarimiz do'stlar. Mana ko'ryapsizlar. Bu narsa bu sumka hammaga ishlaydigan, chunki nima deydi? Aqabaqa ketgani ham yaxshi, undan tashqari misol balnitsaga ishlasa ham yaxshi. Xullas oylab yubob mana shu sumkalarda bular. Shu aytib o'tdik-ku, 60 ming so'm. 60 ming so'mdan mana shular bo'lyapti. Narxi juda yaxshi bular. Do'stlar endi mana ularni ko'rsataylik. Mana ular ham juda chiroyli narsalar. Mana shular juda yaxshi. Mana ulari bag'da ketyapti shunday. 50 ming so'mdan ekan bular. Bu ham proizvosto O'zbekistondagi, mana ko'ryapsizlar, juda chiroyli. Narxlari yaxshi, 50 ming so'mdan ekan mana shular. Mana bu narsalar mana yangi chiqibdi bular ham. Bular ham 50 ming so'mdan ekan mana shular. Juda zo'r. Mana ham shu bilan bir xil. Hozir maytab sezonga do'stlar mana shular ko'rsatib o'tdik. Endi bitta narsa ko'p. Lekin ana tepadagilarni ham aytaman shular. To'xtadi ular chiqilgani yo'q. Endi hozircha shu maytab sezonligi uchun faqat shular. Sumkalarimiz do'stlar mana bu ham har doim sport kiyim ketaveradi bu. Doim ishlaydigan sumkalar. Ular ham 55 ming so'mdan ekan mana shular. O'zbekiston yozuvida. Kimga ma'qul kelsa zakazni bera olsa, pochkada 10 ta bo'ladi. Eng kam 10 ta zakaz qilsalar hammasini chiqarib beriladi do'stlar. Video ma'qul kelgan bo'lsa like bosib, biz kanalni qo'llab tursalaring do'stlar, zakazni bersalaring hamma viloyatga chiqarib beriladi. Dastavkalar bog'da olasiz.